avvalambor <laughs> assalomu alaykum zuhrdun uz kanalini qadrli obunachilari obunachilar <laughs> mendan arzon <laughs> gaz ellik so'raganlar <laughs> juda ko'p edi mana pul arzonrog'idan ko' ma'qul bo'lsa egalariga telefon qilib aloqaga chiqib bemalol kelishib sotib olishlaringiz mumkin biz sizlarga qisqa ma'lumotlarni yetkazamiz qolgan ma'lumotlarni egalardan olishlaringiz mumkin bo'ladi video videoroligimiz yoqsa bittadan layk bosib qo'yish esdan chiqmasin kanalimizga mehmonlar albatta obuna bo'lishni unutmaysizlar qani bo'lmasam biz boshladik ma'lumotni berishdi gaz ellik uch bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yilda ishlab chiqarilgan ekan zavodskoy самовал ekan yuk o'zi ag'darivchi texpasportda deyilyapti moshinani holati ishlab turibdi hozirgi kunda sovqani qilyapmiz aka pul zarur bo'lib qoldi o'shaning uchun sotyapmiz bo'lmasa juda sotish imkonigs ham yo'q edi plan ham yo'q edi prosta pul zarur bo'lib qoldi sotyapmiz deyapti ho'p moshina kuzupini ko'rib turibsizlar bortda zavodskoy kuzup o'rtoqlar mana chiroyli holatda turibdi zaynagan chirigan joylari yo'q ramasida ozgina ikki santimetr e, kontajni qilib qo'yganmiz deyapti ikki santimetr ko'p emas deyapti yüklüler og'ir yuklarni yuklab yuribmiz hech qanaqa нагрузка kelgani yo'q aka olgan odam ham bemalol behijolat minib yuraveradi deyapti motorda umuman xarajat yo'q motor расxod yo'q задни mос karobkalar zo'r hech qanaqa muammo yo'q hamma kamchiliklarni qilib qo'yganman faqat oluvchi bizga pulni sanab borib soqqani qilsa bo'ldi deyapti oyog'idagi balonlari sakson foiz ekan oltita balonlari sakson foiz ekan moshina yurib turgan moshina beshta işte elliktalik temir metallari uh, işte bor ekan докуmentalni metan ham докumentalni deb aytib o'tyapti mana salon holatlarini ham ko'ryapsizlar eshikda обшибкаlari bor hamma joylarini qilib qo'yganmiz aka faqat minsa bo'ldi deb aytib qoyibdi xolos bizga qisqa va onda qilib moshinani narxiga keladigan bo'lsak moshinani narxini to'rt ming bir yuz dollar so'rayapti albatta kami bor barter variantlarini o'zlari bilan kelishib olrishlaring mumkin menimcha menga pul kerak aka sotmoqchiman tezroq deb shunaqa dedi menimcha barter varianti bo'lmasa kerak faqat naqd pulga bo'lsa kerak telefon qilaveringlar o'rtoqlar oluvchilar rasman oluvchi niyatlar niyatingiz bo'lsa to'rt ming bir yuzdan tushib beradi albatta aloqaga chiqqin lar pastdamondagi nomerlarga aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin qayerdan borib sotib olamiz zohrirddin degan aka ukalarimizga namangan viloyati chust tumanida turibdi ekan mashina borib ko'rib bemalol bitta ustangiz bilan tekshirib sotib olishingiz mumkin bizda bor ma'lumotlar shular o'rtoqlar qisqa va lo'nda ma'lumot bo'ldi degan umiddaman bizdan qolib ketgan -ke ma'lumotlarni egalaridan olishingiz mumkin hech qanaqa muammosiz borib ko'rib sotib olishingiz mumkin agarda sizlarda ham sotmoqchi bo'lgan texnikalaringiz bo'lsa ishlab chiqarish bizneslaringiz yoki tadbirkor bo'lsalaringiz o'z bizneslaringizni ham rivojlantirishlaringiz mumkin kanalimiz orqali juda ko'pchiliklar rivojlantirib ko'pchiliklar foydalanyapti reklama xizmatlarimizdan shular qatorida sizlar ham bemalol reklama xizmatimizdan foydalanishlaringiz mumkin sog' bo'lasizlar salomat bo'lsizlar keyingi videorik ko'rishguncha o'zlaringizni ehtiyot qilasizlar